Kechki bozor boshlandi. Mana orqamda bozor. Sekin ichkariga olib kirib ketishyapti. Ichkarida bularni секретный joylari bor. Aka boshlab ketyapti. Mana o'tdan chiqdik. Endi sekin yana boshqasini qidiramiz. Mana shunaqa qo'rqinchli, qo'rqinchli joylardan kirar ekan. Mana shunaqa hamma do'kon ozgina krossovka qo'yib qo'yar ekanda magaziniga. Lekin mana shu domlarni tepasida bularni skladi bor ekan. Hammasi ozgina 5-6 ta krossovka qo'yib qo'yadi. 会不会臭脚了？不会，放心吧。我之前穿过一次臭脚的，你不要买便宜的，便宜的肯定贵。也没买，也是我们那边，然后他说也是莆田的。莆田的，你看源头跟那个差很多的，这个好像有。 Kattalar. 这个如果那边没有特价的，100块钱。 Hammani ko'rsanglar, mana hammasi krossovka, oyoq kiyim sotgan. Полный bu shahar oyoq kiyim ekan. Qayerga qarama oyoq kiyim. Mashina ichida originallari bor. Hammasi bu yerda poddelka qo'yib qo'ygan. Yozig'i boshqa, yozig'i boshqa. Lekin ichkarida original. Pod originali mana shunaqa bo'ladi. Originali har bittasi bir donadan qo'yilgan. Buni tegi ochilmaydi. Yopishtirilgan bo'ladi. Buni ochilsa har bittasi olinadi. Bu pod originalida olinmaydi. Har bittasi mana shunaqa tiqib chiqilgan bo'ladi.